Mana Tiko ham bor xohlovchilarga. Nechinchi yil bu aka? 98 akalar mana. Tiko so'ragan akalarimiz bo'lsa, Damas balonlar qo'yib qo'y. Su aka bunga? Bo'ldi mana. Tiko ham bor xohlovchilarga akalar. Assalomu alaykum. Semizlikdan aziyat chekadigan opa singil birodarlarimizga Valshebniy Bobbe mahsulotlarimiz bir oyda 10 kilogrammgacha ozdirib berish uchun Fadzob, Cholni Pantera va qo'shimcha choylargacha bor. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Moskva Peterda metrogacha dostavka qilib yetkazib beramiz. Rossiyaning boshqa shaharlariga bo'ladigan bo'lsa, через pochta orqali yuborib beramiz. Tiko minaman degan insonlar bo'lsa, orqasida metani bor ekan akalar. Metani boridan mana. Metani boridan so'ragan akalarimizga tayyor metani bor. Balonlar o'rta buni ham. Xohlovchilarga variant qilib berasiz aka? Boshiga 200 beradi. Bo'ldi mana. Dedik 200 dollar. Boshiga 200 dollar variantga akalar mana. Gazini ham olib qo'ying aka, gazini. Ko'rdim o'sha gaz. Orqasini qo'ysangiz yana ham zo'r bo'ladi aka buni. Ukam jumaga ketib qoldi. Cho'ntakdek. Metan. Metan. 30 salik ya metani. 30 salik temir metani bor. Mana akalar. 30 salik temir metani bor. Minarman akalarimiz bo'lsa qo'ng'iroq qilaveradi. Boshiga 200 dollar. Yo, boshiga 200 dollar qolgani qanchadan beri? 200 dollardan beri. 1 yilga 200 dollar. Shunda qancha bo'ladi? 2400 bo'lam. 11 oy. 200 bo'ldi. 2400 dollar bo'ladi. Общий 2400 bo'ladi. Boshiga 200 dollar, har oy 200 dollardan berib yuraveradi. Pasport kopiyasini olib kelsan, olib keladigan odam. Pasport kopiyasini tilxat orqasiga yozib beradi. Ha, pasport kopiya yer orqasiga. Ha, tilxat yozib beradi. Mana deb aytib qo'yaman. O'zi bo'ldi, yozilyapti aka gapingiz. Telefon nomer ayting bunga. 93lik. 425. 90-90 raqamiga qo'ng'iroq qilaveradi akalar. Pasport kopiya olib kelsalaring, boshiga 200 dollar berasizlar ekan, qolganini oyma-oyga to'lab yuraveradi ekan. 1 yilga общий 2400 dollar pul bo'ladi ekan akalar. Metani boridan mana akalar. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Mana akalar bozor.